garantiyaga qaytamiz. Siz aytasizki, agarda o'sha 36-da dars kelsa, qoniqmasa va ba'zi shartlari bo'lish kerak-ku. Xuddi shuni. I pulni qaytarib beramiz do'st. Qaysi holatda pul qaytadi, qaysi holatda pul qaytmaydi? Pul qaytarish juda kam qaytarganmiz. Chunki bu holatda mijoz yutib chiqishi juda ham qiyin. Mana mana bu narsani mana oldingi ko'rsatuvlarda boshqa o'quv markaz rahbarlari ham chiqdi-da, faqatgina noto'g'ri talqin qildi, ya'ni boshqa o'quv markazlari shunaqangi shartnoma qiladiki, любойчо xohlagan usulida sizni yutib chiqib ketadi deydi. Administratorlarini shunaqangi tayyorlaganki, o'sha xohlagan savolingizga javob bera oladi. Endi bugungi mavzuimiz raqobatdan kelib chiqadigan bo'lsak, raqobat bardosh yoki hamkasbiga nisbatan bunaqa so'z ishlatish yaxshi ish bo'lmadi. Nimaga? Shartnoma shunaqangi tuzilganki, maqsad sari yo'naltirilgan. Biz maqsad bu yerda bolaning pulini olib qanaqadir daromad topish maqsadida emas bu. Bu xalqimizga ko'proq tilni qisqa muddatda sifatliroq o'rgatish. Endi bunaqa maqsad qo'yilgandan keyin, sistema qisqa muddatli bo'lgandan keyin o'quvchi shartnomada ko'rsatilgan vazifalarni bajarishi kerak. Har darsda qatnashishi kerak. Qatnashmagan, misol uchun qanaqadir kasal bo'lib qoldi yoki nimadir bo'ldi, o'qituvchidan o'sha darsni zaps qilingan videosi bo'lsa, videosini olib ko'rish kerak. Videosi bo'lmagan holatda o'qituvchidan biz shunaqa imkoniyat qilganmiz, darsga kela olmay qolsa, o'qituvchidan alohida vaqtda o'tirib, o'sha qolib ketgan darsini o'zlashtirib olish kerak. Biz sharoit qilib berganmiz, o'qituvchi qilib beradi, lekin o'quvchilar tomonidan o'z vaqtida kelmaydi. Ishim chiqib qoldi. Mana uni yodlab gapirib ber desa, yodlay olmadim, vaqtim bo'lmadi. Bunaqa narsalar o'sha shartnomani buzilishiga olib keladi. Endi bu narsani raqobatdagi o'quv markazi chiqib turib, mana seni aldayapti, ko'ryapsanmi? Mana senga uje cho'pchak to'qiyapti deyish bu noto'g'ri bo'ldi. Biz cho'pchak emas. Bu haqiqiy chet elda sistemasini olib kirganmiz O'zbekistonga. Haqiqiy chet el sistemasi dars o'tiladi. Lekin o'quvchi o'sha vazifani bajarmagandan keyin bizga hech qanaqa pul qaytarilmaydi. Chunki shartnomani u buzyapti. Yana bitta narsani hisobga olishingizni xohlardim. Mana o'tgan yili O'zbekistonga Malayziyadan islom moliyasi bo'yicha ekspertlar keldi. Trening 2 kunlik trening o'tkazildi islom moliyasi bo'yicha. Mana shu islom moliyasiga men qatnashdim va islom moliyasidagi ba'zi shartnomada tuziladigan shartnoma shartlarini o'rganib, o'zimizni shartnomalarga qo'shishni boshladik. Ya'ni shartnomani shunaqangi qilyapmizki, hozirgi kecha kunimizda o'sha islom moliyasiga tayangan joylari bor. Ya'ni biz kelishuv qildikmi? Vaqtni darsni vaqtida qilish kerakmi? Uy vazifasini bajarish kerakmi? O'quvchi bajarish kerak. Bajarmadim, puli kuyadi. Islom moliyasidan bor narsa bu. Kelishuvda qaysi tomon buzsa, o'sha rozi bo'lish kerak o'sha shartnomada yozilgan shartlarga. Unda pul qaytarilmaydi. Endi pul qaysi holatda qaytariladi degan savolda, agar bizning sistemamiz xato bo'lsa, pulimiz qaytaramiz. Ko'ryapsizmi? Sistema xato bo'lsa, ya'ni shadowing sistemasini foydalandik, qisqa muddatda tilni o'qitamiz deyapmiz, vazifalar beryapmiz, hamma aytganimizni o'quvchi qildi, hamma vazifani bajardi, 36-chi darsga kelganda gapira olmayapti. Unda qaytarishimiz mumkin. Lekin unaqa holat juda kamdan-kam bo'ladi. Faqat bo'lmaydi desak ham bo'ladi. Ya'ni 15-chi darsgacha bordida o'quvchi o'zi vazifalar bajarmayapti. Keyin biz nima deymiz? Uni yozdirib olamiz. Uje davoyim yo'q deb yozib berishadi. Bo'ldi, xato o'zimdan, ya'ni vazifani vaqtida bajarmayapman. So'z yodlashga ulgurmayapman. Shadowing sistemasiga bo'ysunmayapman. Bo'ldi, u pulni da'vo qila olmaydi. Mana bu holat. Endi pul deb nima uchun qilganmiz? Bu o'sha o'zimizdan kelib chiqqan holatda. Odamlarga to'lagan pulingizga kuymaysiz, xavotir olmang degan tushunchani singdirish uchun. Mana hozirgi holat, mana 2019da kelsak, uje bu narsa uje odamlar pul haqida so'ramay qo'ydi. Pulimni qaytarib berasanmi? Yo'q, u narsa so'ramaydi. Lekin biz shartnomamizda bor. Biz vazifan bajara olmasak qaytarib beramiz degan vazifa qo'yganmiz. Lekin uje mijozlar mana shu taktikani qilsam gapirishim aniqa deydi. Ishonmasangiz, mana bizdan chiqqan o'quvchilardan so'rab ko'ring deymiz. Mana hozir onlaynda xuddi shu narsani qo'llaganmiz. Biz mana pandemiya boshlangandan keyin biz sразу tezlik bilan onlaynga o'tganmiz. Mana xudoga shukr, hozirgi kunda onlaynda ham o'zimizning o'rnimiz bor. Raqobatda o'sha onlaynda u dars o'tishda o'zimizning o'rnimizga ega bo'ldik. Onlaynda ham
mana bazı yurttaşlarımız, mana Avustralya'dan bir yurttaşımız var. Bizde sistemada til o'rganib yaptı. Bizde Avustralya bilan hozir O'zbekiston o'rtasidagi vaqt tafovutligi bo'lganligi uchun o'qituvchi bizda yozilgan darslar bor, video darslar yozilgan. O'sha yozilgan darslardan foydalanib, o'sha inson hozir bir haftada u nima deyapti? Atmosfera inglizcha, lekin men gapira olmayapman dedi. Bariyer bor, qo'rqaman dedi. Grammatikani o'rganib olganman, lekin gapira olmayapman dedi. Bir haftaning ichida o'sha bir hafta yoki 7 ta darsimizni oldida o'sha inson o'sha gapirishni boshlab ketdi. Jamiyatga qo'shilib ketdi o'sha chet eldagi jamiyatga. Ko'ryapsizmi? Sistema nimani o'rgatdi? Ya'ni vazifani o'z vaqtida bajargan insonga tezlik bilan tili chiqishini berdi. Mana oddigina nima haqiqat.